Kim bu bolani tuzi, bizlar sardor o'zi. Yumishdi dushmanini, partillab chiqsin ko'zi. Kuch adolatdadir. Nomussiz hayotdan nomusli o'lim yaxshi. Bilagi zo'r birni yiqar, bilimi zo'r mingni. Og'zingga qon to'lsa ham dushman oldida tupurma. Qo'liga nasab va kuch kelgan odam va'dalarni unutadi. So'zlaguvchi gar nodon erur, tinglaguvchi dono bo'lsin. Men faqat to'rtta yomon xislatni o'zida jamlagan insondan cho'chib turaman. Hasad, baxillik, ochko'zlik va kibr. Men qo'limda butun jahonni ushlab turibman. Lekin uni o'zim bilan olib keta olmayman.